Assalomu alaykum, kanalimizga obunachilar va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y soliq ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqirg'on tumani Sirg'i qishlog'idamiz. Bugun Tursunali akamizni xonadonlariga yetib keldik. Tursunali akamizga ikki partiya mana shu ona bola va bo'g'a soliqdan kelgan ekan. Bu qo'ylar narxi necha pul, sig'irlar qanaqa yebishlar yaxshimi? Hamma ma'lumotini akamdan o'zlarida olib berishga harakat qilaman. Videoni albatta oxirigacha ko'rib, yoqsa like, yoqmasa dislayk bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Hurmatli obunachilar, hamma kun xayrli bo'lsin deya. Bugun hafta kuniga, payshanba, 6 aprel 2023 yil. Videolarni bitta o'rganish ko'ring. Agarda chorva guruhlar bo'lsa yoki mana shunday qo'y qidirib yurgan aka-ukalar bo'lsa, podvesak qo'shib unutmang. Qani unda biz boshlaymiz. Tursunaliga bormang. Qo'ylar olib keldingiz. Ha, qo'y. Bu birinchi partiya ona bola, ha? Ona bola ular, ha. Kattaroqlar, ha? Kattaroqlardan. Hammasi qo'chqor. Bu yerda 5 ta ona bola bor. 5 ta ona bola yo'sani. Necha kun bo'ldi bular kelganiga? Ular ertalab yetib keldi. Ertalab yetib kelibdi. Hisordami? Hisori kashtillarmi? Bolalar hammasi qo'chqor. Bolalar hammasi qo'chqor. Katta-kattagina bolalar, ha? Mana shu ham. Bolalar o'zi qo'yib qolibdi-ku. Qo'chqorlik ham qilyapti qo'llar. Jonmadi ko'ring, nima mana? Mana shular necha oylikda mana shular? Mana shu 2 oylik bo'lgan. 3 oylik, ha? Mana shuni ham shuning kattaroq mana shuni. Qo'zni polvonligini ko'ringlar, polvonligini. Mana shu onasi, ha? Mana shu ona bola. Ha, shu ona bola. Qo'chqor hammasi, ha? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Chinishda buni. 4 ish mana, hozir 4 ish. 4 ish, ikkinchi bolasi, ha? Ikkinchi bola. Hozir ikki katta qo'zlar orasi qaysi? Hozir katta qo'zlar orasi yonida. Mana shu yonidagi, ha? Mana shu onasi shuningchi? Kashtanida. Jonoy, ko'ringlar, o'tlar yiyapti. Tulashib boshlabdi. Mana shu o'zi tulashib boshlabdi. Bo'yni yonidan tulashib turdi. 6 degina ishlar. Ishlar 6 ish. 3-chi balasi, ha? 3-chi balasi. Sarg'ini ham shuncha mana shu sarg'ini. Mana shu balasi. Ha, bu balasi. 2 yarim oylik bo'yashiklar bu. 2 yarim oylik qo'chqor. 2 oylikda o'tgan-da, ha? Chinishda buni. 6 ish bu ham. Ishlar 6 ish, bu ham to'lovda ekan-da mana. To'lovda mana hammasi hisobi. To'lov to'lab chiqib turadi hammasi hisobida. Jonullar ko'ringlar. Xudo xolasi yebichiga garantiya beramiz, ha? Yebichiga 1 hafta. 1 hafta garantiyasi bor yebichiga, 1 hafta garantiyalari bor. Hurmatli obunachilar, mana mana shuni shuning ko'rsatib qo'yishini. Mana Xorazni simjunidan yana bu. Bolasi qo'chqor unda, ha? Bolasi qo'chqor, hammasi qo'chqor bu yerda. Hammasi qo'chqor. Yosh qanaqa buni? Yosh bo'ladi, toza 4 ish. Toza 4 ish. Mana shu ikkinchi bolasi. Tulash boshlanadi qo'ylar. Tulash tushib ketaveradi, yetdi shuni, ha? Mana jonivorlar ko'ringlar. Mana shu qolib qoladi, chiroyli bo'ladi. Uzun o'zi bo'ladi mana. Mana shu bo'ynini o'zi bo'lib qoladi. Ha. Mana shunaqa simjundan bo'lib qoladi, ha? Shunda 5 ta qo'zi 5 dona, ha? Ha, 10 dona hamma. 10 dona. Bolalari qo'yib bo'lib qo'ygan, ha? Bolalari o'zi qo'chqorlik ham qilyapti. Qo'zlarni ajratib turamizmi? Qo'zlarga qiziqqanlar bo'lsa? Yo'q, yo'q. Billa sotiladi, ha? Billa sotiladi. Nechta pullar bilan endi optimiga? Optim olganga 5 million so'mdan. 5 milliondan kam bor, ha? Yakkalab terib olganga 5 yarimdan. Yakkalabga 5 yarim, chunki hamma zo'rini olaman deydi. Ikkita qo'ydi, 2 yarimdan 5 million, ha? Ha. Ikkita bola ham o'zi qo'yib qo'ygan. Bolalari bir joyga hammasi bo'lsa 5 milliondan kam. 2 milliondan so'rashyapti. 3 ta katta qo'zlar 2 milliondan so'rashyapti, ha? Mana sarf bilan ikkita qorani 2 milliondan so'rashyapti ekan bolalarni o'zini. Endi birla sotilayki. Dasakasi qayergacha bo'ladi? O'zbekiston bo'ylab Lubojaga bor, ha? Bor. O'zbekiston bo'ylab kelishini oldi. Lubojaga bor. Vitaminlar qilinganmi endimi? Nima yo'q qilingan? Tayyor, ha? Olib borib boshda bo'ldi. Akalar olib borib bosilgan bo'ldi. Layklarni tirsillatib bostiramiz. Endi ikkinchi partiya bolalar kichikroqdan bo'g'izlar ham bor ekan, ha? Hurmatli obunachilar, endi ikkinchi partiya navbat. Hurmatli obunachilar, endi ikkinchi partiya navbat. Ikkinchi partiyaga mana shu bolalar kichikroqdan ekan. Son nechta bo'ladi? Ularda 6 dona, 2 dona ona bola, 4 ta bo'g'oz. 6 dona. 6 dona, 2 ta bo'g'oz bor, ha? Ha, 2 ta ona bolasi bor. 2 ta. O'zi bo'g'ozlar. Hop, hozir egizlashyapmadingiz, ha? Egizlashdi. Egizlashdan boshlaymiz, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Egizlashni shuningchi. Egizlash so'raganlar, mana 1 dona egizak bor ekan. Bolalar yangi ekan-da, bolalari. Bitta qo'chqor, bitta sog'lom yo, ikki oyam qo'chqor. Qo'chqor sog'lom, ha? Mana shuni qo'chqor shekilli. Biz qo'chqorimiz sog'lom. Necha kunlikdan bolalari? Bu bolalari 4 kunlikdan bo'ldi. 4 kunlikdan, ha? Yoshlari 6 ish. Ha, uyda tug'ib qo'ydi. Uyda tug'gan. Ha, uyda. Kashtanidan, ha? Kashtanidan. Kashtanidan. Hop, jami nechta ona bolalari? Ona bola 2 dona bu yerda. 2 dona, ha? Mana shu qo'yadi ham shuningchi. Jonlar, chiroyligini ko'ringlar. Bolasi nima bolasi? Qo'chqor bolasi. Mana simjuni kashtanlarda. Mana uji tulashib boshladi. Bu ham tulashib boshladi, chinishdi. Mana 6 ish. 6 ish. Bo'g'ozdan ham shuningchi bir bo'g'ozdan. Bo'g'ozlar
Mana shu simjuni da. Mana shu bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Yo'q, bo'g'oz. Mana shuni o'sha bir ko'rsatib qo'yingchi. Mana shu bo'g'oz, ha? Mana shu mana naq bo'g'oz ekan, xudolasa, oyda 1.5 ming qora. Qo'zi, birinchi qora. Ana qo'zi, birinchi qoringa. Hozir simjuni tushangcha kechlandi. Mana, mana shu ham bo'g'oz. Sen bu donası oydu yarım ya, tuval ben simcun yaltıraşını koruyun ne? Bu alt diş. Benim alt dişi. Haa, ulan taze keşten, taze keşten. Taze keşten. Huzurlu gideyim koruyun. Huzurlu gideyim koruyun ne, canlı vardı. Her şey o, koranı değil, su var daha şey. Kaysa? Başka oydu, iki yasın. Sadabik, iki yasın. Bana şuna iki yasın bir yine. Bir yasın, bir yasın. Oydu, indi de yine koruyun, indi de. Kandırlarını koruyun. Yeliler, ne boğazı Xudolasa egizakka o'xshayapti lekin mana shu. Bizga garantiya bizga bizdan biroq ozayib qo'yapti. Hali o'tgan partiyalar sariq o'xshayapti qonni ketdagi. Jonlar ko'ringlar. Lekin garantiya berilmaydi-ya. Xudolasa endi egizakni bergan egasi. Egizakchi. Xo'p, shunda bo'g'oz nechta bo'lyapti? 4 dona bo'g'ozimizman. 4 ta bo'g'oz-ya. Mana shu, keyin mana shu 3 ta bo'g'oz. Jonlar ko'ringlar. Xo'p, ajrating. Gel sen de bize. Yine valla şu da kim sen? Gel koşun şuraya valla. Yine valla şu da işte. Bu lece. Yine valla şu da. Bu lece. Yine bir de boğaz kaldı. Aşk içi o bir de keşke gözüke keşke boğaz. Bu lece. Bu lece. Neç kim oldu neyse yani ki? Bugün ertelere geldi o şey anas. Bugün ertelere o şey. Ecrat koyuldu ya. Ne bir şeyler geliyken buladır? Dolayısıyla bir hafta garantiyesi verildi ya. Yine Tursun Ali gel buladır. Neç buluyordu boğazları? Boğazlar 3 milyondan. 3 milyonda kem barı? Kem bak geliş yani. Ona vallahi ya çeyi. İlgiz açı ya. Bu ya 4 milyon kem barı. İlgiz açıya 4 milyon 200 mi ya? Bir tane koşar bir tane sorular. Üçte cevabı. İki yüz yaşı ben. İki yüz yaşı soruyla. 4 milyon 200 mi ki hem bu. Boğazlar 3 milyon da. Nasıl gelsin hayır geçe bu arada? Hayır yapsın. Nasıl gelsin bir lan? Navo yüge hem. Oğuz bir sonra. Lübocak yetkisi bir lan. Nömer dediğin ki? 99 mi? 99 de. 903. 903. 05. 05. 79. 90 mi? 90 mi? 797. 797. 0699. 0699. Telegram WhatsApp'la bu. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Boshqa bardiya tugadi-ya? Shu hurmatli obunachilar, bitta shoshilamiz, ekrandagi nomerga aloqaga chiqib o'ramiz. Zo'r olaman degan bo'lsa shoshilamiz. Keyingi videolarda ko'rishuncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.